Bring it back. Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Hozir yo'lga chiqdik. Chojixon Ergashevni boksiga. Bugun 11 yanvar soat 9:32 bo'ldi. Soat 8:00 yo'lga chiqqandik. Bugun soat 3:00 tarozi bo'ladi. Ya'ni taroziga chiqib, o'shanaqalarga hozir ketyapmiz. Soat 3:00 boshlanar ekan. 5 soatlik yo'l ekan. Biz uyimizni oldi deb o'ylagandim, lekin adashgan ekanman. Hozir ertalabdan yo'lga chiqdik. Mana men, dadam, Dashat aka va Rustam aka mana rolda. Endi 5 soat yo'lda bo'laman. O'shaning uchun ko'chalarni ko'rsatib sizga ketaman. Mana va nihoyat yetib keldik o'sha kazinoga. Bu kazino ekan. Kazino Pishkatda. Hozir sizlarga ichlarini ko'rsatganimcha ko'rsataman. 10 bo'lgan mana shu. Bu videoni 12-yanvarda ko'ryapsizlar. Demak, urush 13-yanvarda chiqadi, chunki oradan bir vaqt o'tadi. Amerika bilan O'zbekistonning vaqti juda boshqacha. Mana men hozir sizlarga kazinoni ozgina ko'rsataman. Kazino shu. Mana kazino. Mana bu zina ekan, zo'r. Boks bo'lgan joy. Hozir konferensiya bo'lib o'tardi. Hozir sizga ko'rsatgan joyim ozgina joy, masalan 10% joy bu kazino. Tashqarilarda ko'rinayotgan bo'lsa, vapshe katta. Boshqa ishdan kiradigan bu oldi ish qolsa o'rtasidamiz. Bu ozgina qisqa joy mana. Stol-stullar, barlar, sharshara o'qib turibdi ko'rganingizdek. Juda chiroyli ekan. Soat hozir bizda 1:30-2 bo'lyapti. Soat 3:00 kunduzgi. Soat 3:00 nima deydi, tarozi boshlanadi. 3:00 sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu kishi Rustam aka bo'ladi. Necha yil ko'ringlarmi? 3 yil oldin tanishgan bratim bo'ladi, hali blokka tushmagan, endi tushdi. Tanishtirib o'tayapti. Suvga tangalar tashladi, menimcha niyat qilib tanga tashlasa kerak. Ranglar bilan juda chiroyli joylashdi. Mana hozir kazinoga kirdim. Bu kazinoda 21 yoshgacha, 21 yoshdan kichkinasini qo'ymaydi bu yerda. Hamma o'ynayapti. Menimcha hamma kazinoni bilsa va tushunsa kerak, men tushunmayman. Har xil kazinolar bor ekan. 21 yoshdan birga qo'ymaydi, agar kichkina chiqarib olishi. Qolgan qo'rqib yuribdi. Siz gal edim ichkarida o'yinda jimob turib vlog qilyapman. Thank you. Ichkarida video olish qo'rqmas edi, chiqarib yubordi. Ham yoshim ham kichkina ekan. Aytganda uncha vlog qila olmadim. Endi bilmadim mana. Vapshe katta juda chiroyli joy ekan. Hamma vlogimda aytib o'tganimda, meni qayerdan chiqarib yuborsa, qaytib kelib yana vlog olishga harakat qilaman. Mana kazinoni. Juda uyqum kelyapti, chunki kecha oqshom soat 5:00 uxlab, 7:00 turgan edim. 2 soat uxladim, 24 soat ichida. Va unga yana qo'shib ketyapmiz. Albatta sizlar uchun, chunki va'da berganimda 5 soat yo'l yursak ham bo'l yurib, mana shu New York uptownga keldik. Ya'ni 5 soatlik yo'l, biz turayotgan New York emas, bu boshqa New York shtatiga keldik. Bizlar shaharda turadi, New Yorkda 5 soat yurib keldik. Endi bugun shu yerda qolamiz, gaz solib menimcha. Keyin ertaga urushdan keyin uyga ketamiz. Yana 5 soatlik yo'l. Hammasi sizlar uchun albatta.
hamma yomonlar ham. Hamma yomon qar ekanga o'xshina. Men chiqib ketishda videoga olib chiqib ketaman, harakat qilib, yaxshi. Mana hozir juda go'zal manzarada men sizlarga bir go'zal nima she'rni o'qib beraman. Jahongir degan bir muxlisimdan, obunachimdan keldi. Bu she'r o'zi yozibdi men haqimda. Qani o'qiymiz. YouTube'da o'rnim qanday bilmayman, dushmanlarim g'avg'osiga chidayman. Do'stim ko'pdir dushmanimdan ming chandon. Do'stlar uchun borim fido qilarman. Olis yurtda o'qiyapman, yurtim sog'inib. Yaxshini yomonni shu yo'lda ko'rib, ota-onam yonida shu katta baxtim, o'zbekligim unutmadim Amerikada turib. Hayotimda nolimayman, Xudoga shukr, o'qishim, ishlarim barchasi yaxshi. Menda bordir osmondek g'urur, bu g'ururim boshlanar o'zbekim naqshi. Rahmat sizga Shohjahon aka, Jahongir aka uzr. Azizlar, kecha oqshom soat 5 da uxlagan edim va 7 da turdim. 2 soat uxladim. Shuncha vaqtga uyqum kelyapti. Hayr deganda, bilinglar, o'zimdan ko'ra yotib uxladim. Azizlar, Amerikada nima deydi, lapatka ketmonlar yo'q deb o'ylaman. Men yer chopardi, bilinglar. Qorilar o'lgan mavadi, kim ko'rishingiz mumkin. Va vaqtida qorilar o'lgan, ularni bildirish. Алло. А, Бек влог ишлади. Тур телефон экан. Эски телефонлардан. Қараңдар. Машина яқиниш керак. Мен ишладим алайкин. Зоси еттага Шохжахон ака. Рақибини пакер. Вой-вой қилиб, худо хавоса YouTube'дан кейин биз рингдан O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib chiqamiz, xudo xohlasa. Hamma bizga assalomu alaykum. Xudo O'zbekiston bayrog'ini tepalarga ko'tarib yurish menga ham nasib qilsa va xudo xohlasa Shohjahon akaday men ham O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib yuraman. Mana hozir gazetchaga kirdik, keldik. Chunki bu yerda biz bir kun qolamiz. 16, 14. Birinchi xona mana. Дет қанған? Қалып алып шығып алып. Oh, we have to pull it. I didn't pull it out. Quick. Oh, okay, thank you. You're welcome. Мен қана келдік. Oh, бір тіқіп яна алыш керек екен мен. Мана біз, мана біз. Біз жа. Кет. О, өзі. Болды, мана мен жойым мана, дерезен алды. Сөйте екен. Ойбек, сіз yıқыласыз. Мен yıқыламын. Мен Rustamni olishib yotasiz ikkalang. Rustam aka bilan siz yotasiz, meni dadam. Ha, kirasan, mana qalar bor ekan. Ishlamaydi. Ya, dusha. Ya, dusha. Mana, tualet. Mana chavul hamasi. Mana ob-havo juda zo'r bo'lyapti hozir. China buffetga keldik ovqatlanishga. Mana biz hozir China buffetga keldik. Bu hamma qarasa vaqti boshqacha bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu bu ovqatda bu China buffetda mobilda anular turadi, tarelkalar turadi. O'sha tarelkalar bor. Mana shunda xohlagan ovqatingizni yeysiz. Odam boshiga nech pul edi? $10. Odam boshiga $10 to'laydi. Hozir biz $40 to'laymiz. Xohlagan narsangizni xohlaganingizcha yeysiz. Mana ovqatlarni tomosha qiling. Thank you.
30 minutlarda taroziga tortiladi. Mana shu yerda. Shu muddatda bo'ladi. Vasiyda turibman chunki tik zo'r ishlar uchun video olish uchun Jahongir aka hozir yerda o'tiribdi. Men chiqqanda men sizlarga video ro'y qursam. Protect yourself at all times. Make it a clean fight. Do the referees and I will go over the rules again tomorrow night in the dressing room. So if you have any questions or concerns, you'll be able to bring it to our attention at that time. Good luck. Thank you. Super lightweight contest tomorrow night. First, welcome to the scale. Coming to us from Toledo, Ohio. He is undefeated with 11 wins, all 11 wins. Ladies and gentlemen, here is Shoja Hon, Hatomo Tenshin. Time to take that first hit. He's getting knocked out tomorrow. Уже тарозу тугади, энди газетага кетябыз. Эртага саат 10 да Шожохан ака урушады. 6:30 да эшиктер ачылады. Чөнки алдын көрсөткөн кызлар, яна башкалар, чеченликлер Кыргызстанны Казакстанга бара экен, ошолор урушады. Менимче ахыргысы саат 10 да Шожохан ака менен рахиби урушады. Mana hozir mashinadan tushdik. Juda charchadim. Tarozi tugadi, hammasi tugadi. Shojaxon aka xudo xolsa ertaga yutadi. Mana gazetamiz turadigan. Hozir kirganda sizlar bilan gaplashamiz. Qani ketdik. Necha soat aytvaringda telefon zar. 11. Soat necha? 5:52. Soat 11, 5:52 kechki 6 bo'ldi. 11 yanvar kuni videoni olyapman. Va 11 yanvar kuni qo'yaman. Sizlar menimcha 12 yanvar bo'ladi, to'g'rimi? Hozir juda charchaganman, mana shu videoni montaj qilib qo'yaman. Ertaga xudo xolsa urush. Ey, jim bo'lib turing. Ertaga shu aytganda ertaga urush, xudo xolsa Shojaxon aka nima deydi? Bilmasam. G'alaba bilan qaytadingizki. Chiroyli gaplar, yanagi videolarda ko'rishguncha, ya'ni ertangi videolarda ko'rishguncha xayr omon bo'ling. Chimo nega? Ertangi videoda ko'rishguncha xayr omon bo'ling. Sizlar bilan Big Vlogs bo'ldi. Mecho bo'lmayman bo'lsam, nega? Me and Metro don't need help. Miller pint to myself. Flip porn started ATL. Louis Goyard belt.